Kurmancî here gulê. Here dilê min e. Здрасте. Ertaga siz yaqinda uylangansiz, man o'zim qarayman. David, man o'zim qaray. Man uylanishim. Man qaranglar, ikkala o'yin ruschani bilmaysanlar. Все, успокоились. Здравствуйте. Вы золото хотели продать? Вообще-то man o'zbekchani ham bilaman. Undan ham yaxshi. Unda man o'zbekcha gaplashaveraman siz bilan. Так, 49,05 общий вес chiqyapti. Buni 1 milliondan grammini qilib beraman sizga. 49 million 50 ming shunda общий summasi bo'lyapti. 49 million 100 man sizga округлить qilib bera olaman. Voy, muncha kam. 49 million 100 kam deysizmi? O'zi Да. necha yoshdasiz? Nimaga shuncha tillarni sotyapsiz bunaqa yoshda? Ну, 19 yoshdaman-da. Просто Kia K5 olmoqchi edim, manimcha bu summa yetmasa kerak. Shunga man bilan ham hisoblab beravering. Gentra 1.5, Cobalt shunaqa mashinalar ham bor. Ular nima, variant emasmi? Qanaqa Gentra, qanaqa Cobalt? Я хочу Kia K5. Ну, mayli, man hisoblab beraveraman. Общий вес i 145,05 chiqyapti. Buni hamma narsangiz butun и orasida ходовой narsalar bo'lgani uchun grammini 1 milliondan qilib bera olaman bugungi kurs bo'yicha. 145 million 50 ming bo'lyapti. Man sizga 145 million 100 qilib bera olaman qo'shib. Voy, kam u. Yetmaydi u Kia K5 ga. Ну, yana ozgina tilla olib keling, yetkazadigan qilib hisoblab beramiz. Bori shu-da. Mayli, beravering shu summani. Qolganini Instagramdan yig'ib olarman. Так, bu yerda 50 milliondan 100 million, 40 million, 45 million и 100 ming so'm. 145 million 100. Kam u, mayli, qolganiga Instagram bor. Shunaqa chiroyli hisoblab berganingizga ham rahmat kattakon. Barakasini bersam, yaxshiligiga xizmat qilsam. Salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling.